Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlarga yoki xush xabar yoki shum xabarni yetkazamiz. Ma'lumki, o'tgan yili fevralda Zo'r TV telekanali orqali namoyish etilayotgan turk kino ijodkorlarining Sevgi istirobi, Kara Sevda seriali bosh vazir tanqid qilishi natijasida efirdan olib tashlangan edi. Telekanal ijodkorlari bugun quvonchli xabar yetkazishdi. Serial yana shu telekanal orqali namoyish etila boshlanar ekan. Eslatib o'tamiz, Sevgi istirobi, ya'ni Kara Sevda turk kino ijodkorlari yaratgan seriallar orasida eng kasababi hisoblanadi. Ushbu xabarni eshitib kimdir xursand bo'lsa, kimdir xafa bo'lmoqda. Biz esa sizlarga shunchaki yangilikni yetkazdik. Ko'rish, ko'rmaslik o'zingizni ixtiyoringizda. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.